Assalomu alaykum hammaga, qalay sizlar yaxshimisiz, sizlar charchamasizlarmi? Uyingizlar yaxshimi? Bola chaqammi? Yomg'irlar bilan, harakatlar bilan uzoq yaqin yurgan ko'kalar. Uyingizlar ham charcham yuribsizlarmi? Mana bizda yana yomg'ir. Yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir yog'ar, chaqmoq chaqar deydi-yu, tabiat qonuni. Qo'limizdan nima ham kelar, biz bandamiz. Xo'p, bizga ish kelganda chukun suvarga kelgan. Svarkalab ko'rishgan, o'xshamagan, yorilib ketgan. Endi biz ham svarka qilib qo'yganimiz yorilmaydi deymiz, yoriladi. Yorrog'idan ketadi, lekin ustidan ko'p ketganini men ko'rmaganman. Sindi deb kelsa ham svarkamizni yonidan sinib ketadi. Svarka to'xtagandan keyingi joydan sinib ketgan ko'p. Avvalasi qo'ldan kelgancha yaxshilab qilib berishga harakat qilamiz. Nima deydi? Yaxshi qilib bersak bir marta ish qildirib uzoq vaqt ishlatgan odam yana shunga boray deydi. Bu anunga boruvdim, yaxshi ishlamadi, mashinaga zo'r chiqdi, sal qimmat bo'lsa ham zadu zo'ridan mazaq ishlatdim deydi. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha yaxshi qilib beramiz, imkon qadar. Undan ortig'ini qo'ldan kelganini, undan ortig'i ortiq baribir deydi. Hop, mana videomni ko'rib turgan aka-ukalar, pastda podpisatsiya yozuvi bor, o'shani bitta bosib oqartirib, yonida qo'ng'iroqchasini ham bosib qo'yinglar. YouTube kanalimda kirishga sal nima deydi, YouTube barini bilasizlar, ko'p pul yozadi, boshqa yozadi deyishadi, ko'p oladi, lekin bir xil manja qattiq tekshirib ko'rmaganman. Shunga YouTubega ko'p kirmaydigan aka-ukalar, Instagramda ham ochganman. Instagramda ham Jamol ustida qidirib, o'shni ham azob bo'lib, yurakcha tugmasini bosib, kommentariya men shu yerdaman aka deb podishka qilib tursanglar xursand bo'lardim. Men telefon nomerim mana shunaqa chugun bugun svarka u bula bo'ladingizni oxirida videoni oxiriga qo'ygan bo'laman. O'sha videoni oxirida ko'rib olasizlar, telefon nomerim o'sha yerda turibdi. Telefon qilib olib ko'rasizlar, nima ishda bo'lsa bizga xizmatda bo'lsa. Shu shunaqa gaplar. Endi videoni ko'rsataylik tiskini. Tiska chekiyorduk. Mana tiska. Bu mamundoq turadi. Abbala. Nimalab ketaveradi. Bunisi mana mundoq turadi. Mana mana shundoq turadigan narsa. Mana. Mana mana shunaqa narsa. Mana. Mana bular qisvorga qilamiz. Endi armatura qo'ymaymiz-ku. Uni mana shunaqa qisvorga qilib beramiz. Bizda bu diskalar ham, xuddi turgan diskalar ham hammasi shunaqa qisvorga bo'lgan. Buni ham qisvorga qilinadi. Mana olib borib qisvorga qilib ko'rishgan, singan. Mana singan. Endi biz ham qo'ldan kelgancha svarga qilamiz. Endi bir bola deyamiz yog'ini. Buning ichi turba anaqa bo'lgani uchun ham balki noziroqdir. Balki bu tiskani hamma vaqt esingizda bo'lsin, tiskaga narsa qotirib turib, bolg'ada urmaydi. Bir narsani qotirib turib, bolg'alab urib qiladigan bo'lsangiz, bu tiska sinaveradi. Bu chugunda tez ketib qoladi. O'shaning uchun tiskaga siqqan narsalarni hech qachon bolg'ada urib tevalab deydi-yu, o'shunaqa qilib yurmanglar. Yerga olib uringlar, bir joyga bosib olib turib uringlar, lekin tiskaga siqib olib turib urib yurmanglar, shundan ketadi. Keyin Nurmon oshiq o'zini pomagatili uzun, mana bunaqa pomagatili bo'ladigan bo'lsa, shunda qotiringlar. Bunga yana 1 metr turba qo'yib turib burasanglar, uzilib ketadi, iloji yo'q. Zavoddan bekorga shuncha temir qo'ymaganda, undan oshiq oshiq. Shu esingizda bo'lsin. Oshiqcha turba tiqib, pomagatil tiqib, uni burasanglar, liboy ham sinib ketadi. Shunaqa gaplar. Endi buni svarka qilamiz, endi xudo xolasa. O'rtoqlar. Xo'p, svarkasini qilaylik-chi endi qani. Xo'p, svarkalar bo'ldik mana xudo xolasa. Faqat bu tiskacha mana o'ziniki buyog'i. Buniki yo'q, buni shundoq olib kelishdi. Mana buni o'zini korpusi bor. Bu yomon chugun ekan. Qaranglar, mana shu qovoy-qovoyli chugunli tiska bo'lsa olmaylik hech qachon. Ko'rdinglarmi?
Mesela bu yumuşak ekan, juda ham chugun yumuşak. Qattiq emas, mamlaqa qattiq emas. Juda upoq-upoq bo'lib aniq ketyapti. Kimni svarka qilding mana? Qo'ldan keyinchi svarkalar to'g'rilab. Lekin bunaqa tiskani bunaqa joyi yomon bo'lsa maslahat bermayman. Yaxshi bo'lmas ekan. Shuning uchun yaxshiroq tiska olishga harakat qilinglar. Tiska bunaqa g'ovoy-g'ovoyga tozza bo'lmas ekan. Svarka bo'ldi bu. Xolisi svarkalar. Ichida ham svarka qildik. Shuna bir ko'chirib ko'rdim. Mana gördüğüm ne başına kısvar ki bu su kısvar ki kısablanır. Bu mesela kuruk düz kut boyulsa bu kısvar ki bu mil. Bir hem tiske bir hem tiske. Bu bakvatır o iken. Bu nazik. Çugunu ham mı yumuşak mı şuna kadar çugundu. Cüda kattıramaz. Shunaqa gaplar. Shunaqa tiskalar, svarka qilib beraveramiz. Har xil chugunlar, nima bloklar. Svarka qilib beraveramiz. Shunaqa narsalar olib kelaverasizlar. Shunaqa gaplar, akalar, ukalar. Xo'sh. Qanaqa gap. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tinch bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Davom qilmaymiz.